Assalomu alaykum oltin darvozani kuzatuvchilari. Bu darvozamiz Toshkent Yangi bozorda ozgina ichkariroq o'rnagan darvozamiz. Bu darvozani yaqin yoki 5 oy bo'lib qoldi o'rnatib berganimizga. Sifatlarini e'tibor berib qo'yamiz. Darvoza ichini yomonlamasdan darvozani sifatiga ham, tozaligiga ham e'tibor berib turish kerak. Qo'yil shu xonadonga sifati o'ta go'zal turibdi. Darvozamiz juda ham chiroyli chiqqan. Yangi bozorda shu katta yo'ldan 50 metr ichkarida shu xonadonimizga o'rnagan. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, oltin darvozaga aloqaga chiqarsizlar. Mana sifatlarini bitta ko'rib qo'yasizlar. Charchab bo'lmani, salomat bo'linglar, bizni kuzatishga davom etinglar. Salomat bo'ling.